Assalomu alaykum azizlarim, sog' omonmisiz? Bugun men sizlarni Andijon viloyati Paxtabod nohiyasida joylashgan Uyg'ur yezisiga taklif qilaman. Bu yerda 26 ming nafar bizning millatga mansub qarindoshlarimiz istiqomat qilib kelyotidi. Bu yezida 7 mahalla bor. Otush, Sho'riq, Paynob, Pushmon, Soy, To'qqizoq va Jangjal mahallalari. Mashhad yashab kelayotgan Uyg'ur millatdoshlarimiz, qarindoshlarimiz o'zining urf-odatlari, an'analari, milliy qadriyatlari va tilini qonchilik saqlab qolganligini bilishni istasangiz, men bilan men tug'ilgan yerga tashrif buyuring. Marhamat, hammanglarni Uyg'ur yazisida xush ko'rdik. Mana shu uylar ham javob bo'ptimi? Mo hukumatning zo'rlig'ini qarangki, mo yo'lini zo'r qilib qo'yadi mana. Bu To'g'ri, hayotda to'g'ri. nolimaymiz. Ming marta rahmat yurtga. Haloli hamma uyda obodonchi, hamma chiroyli. Odamlarimiz aytmaymiz, odamlar chiroyli bo'lib ketgandan. Mahallani obodonchilik ishlariga mahalla komiteti raisi juda ko'p mehnat qildi. Shu Bizni ham kelajak avlod xuddi shunday go'zal yurt qolishi kerak. Shunday obod yurt qolishi kerak. Bunga biz mas'ulmiz. Har bir yoshga biz qarzmiz shuni topshirishga. Amin. Allohu akbar. Yurtning tinch olaversin. Bizning eski shu Uyg'ur qishlog'imizda mana bugungi kunda 26 ming Uyg'ur millat yashaydi. Bu millat asli o'zi uzoq tarixga borib to'xtagan millat bo'ladi bular. Bu millatni oqsin juda ko'p odamlar nomdor chiqqan. Bugungi kunda bu bizning Uyg'ur qishlog'imizda 7 ta mahallamiz bor. Bu mahallaning nomlari o'sha eski ashatdan chiqqan yurtdoshlar nomlari olib kelgan nomlar bilan ataladi. Sho'riq, Poynob, Pushmon va hokazo shunga o'xshagan mahalla nomlari nomlangan. Bugungi kunda bu mahallada 5 ta o'rta maktab bor, bir kasb-hunar maktabimiz bor. Bu kasb-hunar maktabida hozirgi yoshlarning hammasini ikkinchi yo'nalish, ya'ni kasb-hunar o'qitib o'tadi. Bitta bolalar va o'smirlar sport maktabimiz bor. Bu maktabimizda juda ko'p chempion yetishib chiqib mana. Bizning xalqimiz azal-azaldan o'qimishli xalq. Bizni xalqni bu millatimiz ichida qancha-qancha o'qimishli olim odamlar o'tgan, shoir yozuvchilar o'tgan. Bugungi kunda hayot bo'lab turgan bu shoirlarimiz mana Ahramjon Hamroqul domlamiz hayot hozir mana. Bu domlamiz Akromiy taxallus bilan juda ko'p ijod asarlarini yozib, kitoblarni bitgan. Bu kitobni mana xalqimiz sevib hozirgi kunda mutolaa qilar hammasi. Bugungi kunda mana bu bizim Uyg'ur millatimizning azal-azaldan qolib ketgan ko'p-ko'p urf-odatlar joy-joy qaytib o'tdi. To'ylarimiz avval juda ko'p hasharli bo'ladi. O'sha to'ylarimizda bundoq etgan choy deb qo'yamiz, qaymoq choy qiladi. O'sha choyni qilish urf-odatlar qaytib o'tir mana. Bir odam uy solsa, uylar hashar qilib hamma beminnat yordam beradi. Azaliy urf-odatlar joy-joy qaytib o'tirdi. Bizning millatda shu kattalarni hurmat qilish, kichiklarni nihoyat izzat qilish nihoyat kuchaygan. Bizning millatimizda o'qimishliq deganim sababi bizning millatdan juda ko'p fan kandidatlari, professor o'qituvchi chiqqan. Bulardan hozirgi kunda ham ishlab qolman Dilbarniya Qurbonov, Mohira Sulaymonova, Baxtxon Niyozova degan qizlarimiz bor. Bular juda ko'p o'qimish qo'ygan. Hozir mana fan kandidati bo'lib yurtimizning turli joylarida, turli sohalarda mehnat qilib yurishibdi. Bizni o'zimizda ham bu yerda juda ko'p geroylarimiz chiqqan vaqti kelsa, bular hammasi sof vijdonan mehnatning mevasi deb o'ylaymiz biz. Shu oqsoqollarimizning, kattalarning hayot yo'llarini yoshlarga tarbiya berishda biz ham vaqti kelsa oqsoqollar, mahalla oqsoqol yig'ilishib, navbat-navbat maktabga borib, bularga eski tarixiy darsini o'tatamiz, ularga tushuncha beramiz, tariximizda o'tgan odamlar hayotini, hayot yo'llarini tushuntiramiz. Bizni maktablarda asli o'zi dars o'tash metodi o'zbek tili bo'lgani bilan dars jarayoni tashqi holatda hamma o'qituvchisi ham, o'quvchisi ham hammasi Uyg'ur millatiga oid bo'lgan Uyg'ur talaffuzini so'zlashimiz. Bugungi kunda hayotimiz farovon, hech nolidan joyimiz yo'q. Xalqimiz mehnatkash, oriyatli xalq ama. Oriyatli xalq. Butun kelgan viloyat rahbarlaridan sizlar, tuman rahbarlaridan sizlar Uyg'ur millatini o'ta hurmat qiladi. Sababi bizni xalq rostgo'y, mehnatkash, gajir ama. Gajiru lekin aytgani qiladi. Aytgani qiladi xalqda bu. Dedimi, va'da ba'dimi bajaradi. Unda va'da berib ketadigan xalq emas. Shuning uchun bizni xalqimiz qayerga borsak Uyg'ur millatini hamma hurmat bilan joy-joyi hurmatni qo'yib qo'yadi. Bundan biz xursandmiz. Buni mana kelajak avlod ham bora-bora o'rganib o'tirdi. Kattalar hamma narsani o'rganib, ko'rib bilib, orqamizda yurishdi. Biz endi o'rta me'yor xalqmiz, bizning kattalar bor mana, ko'p tarixni ko'rgan. Biz ham shundan ko'rib o'rganib, biz ham yoshlarga nimadir o'rgatib o'tamiz. Sababi millatimiz urf-odati, turmush tarzi hamma narsani yo'qotmaslik. Maqsad shu bizda. Men Uyg'ur qishlig'ida tug'ilib, Mashhad o'sdim, Mashhadda katta bo'ldim. 2 yil 80-82 yillari Afg'onistonda urush harakatlarida qatnashganmiz, urush dahshatlarini ko'rganmiz. O'sha yerda kelgandan beri men aytganmanki, agar o'lmay sog' salomat borib qolgan bo'lsam, Uyg'ur xalqiga, O'zbekiston xalqiga, O'zbekistonga xizmat qilaman o'lmay borgan bo'lsam deb va'da berganman. Xudo shukr o'lmay keldim. O'lmay kelib mana o'sha yerga kelgandan keyin ip yugurib fabrikasi bo'lgandi. O'sha yerda ishladik, ishlab nima qilgan paytimizda Anvarjon Ibragimov degan bir nimamiz bor, Toshboy Nomonjonlar, joy jannat bo'lsin. O'shalar meni kolxozga kulim budiliq ishga chaqirdi. Ishga chaqirib o'sha yerda Uyg'ur ansambl tiklaylik, rivojlantiraylik Uyg'ur ansambl degandan keyin o'sha yerga yana kelib Uyg'ur ansamblini nima qildi? Kenjaxon akam boshchiligida Kenja akam odam yig'ib beradi. Men ansamblni to'plab turib, o'zimga tadbir, juda ko'p tadbirlar doim yaxshi o'rin olganmiz. Yaxshi o'rinni olib, o'shandan beri xizmat qilib kelyapmiz. To'y to'rkunlarda, boshqa tadbirlarda, respublikada, hattoki viloyatda hamma yerda o'tkazilgan tadbirlarda qatnashib, yaxshi o'rin olganmiz. O'shanga o'zbek tug'ilganimdan xursand bo'laman. O'zbekistonda shu yerda yashayotganimdan xursand bo'laman. Shu yerda yashab, shu ilhom kelgandan bir she'r yozganman, estam. O'zbekiston vatanimsan. Cho'ng qo'yningda o'sdim men. Uyg'ur xalqining so'zini qo'llab, zo'r naqshlar aytibman. O'ynab, quvnab ketaylik, sho'x naqshlar aytaylik, qo'lni qo'lga berib do'stlar, baxt qushiga yetaylik. Bag'ri kanglik bizga odat, bizga tilay baxt saodat. O'zbekiston xalqlariga tegmasin hech qachon dard. 31ga kirdi yoshing. Doshqozonga to'lsin oshing, mustaqillik tug'in tutib, toshdan bo'lsin oltin boshing. Hamma millat o'g'il qizga, kelajaklar buyuk sizga, yurtboshimiz obdan o'ylab aytgan so'zi to'g'ri bizga. Endi bir naqshi bilan bir nima qilsak-da? Bir narsa chalsammi? Tarak yo'qmidi? Likop, likop biraz bo'lganda sal. Ha? Likop bo'lsa bo'lardi. Bormi o'zi? Ha, borgan vo. Ha. Ana bo'ldi. Ana. Boshlayvermi? Bu yo'llar uzun yo'llar gulmerem. Egemu baralamla gülmerem. Bir piyala çay berip gülmerem. Köylümni alalamla gülmerem. Ey gülmerem, cenim merem, gülmerem. Bana kağan dert alem gülmerem. Ey gülmerem, cenim merem, gülmerem. Bana kağan dert alem gülmerem. Ancanın pazarıdan gülmerem. Alman Rabbire gülmerem. Ancanın pazarıdan gülmerem. Alman Rabbire gülmerem. Yürekteki derdim ne vay gülmerem. Bilmem gaydap bire gülmerem. Hey gülmerem, yenim merem.